Gemdan ko'ra odamni ko'proq shu bolalarga ishonyapti. Assalomu alaykum, charchamayapsizlarmi, tuzumsizlar, ishlaringiz bo'lyaptimi? Poyqadan maqsadi nima deyishibdi? Poyqadan maqsadi qassoblar bilan xalqning o'rtasidagi ishonchsizlikni yaxshilash, keyin qassoblarga bo'lgan munosabatni tubdan o'zgartirish. Uning uchun faqat ozgina yordam berib turasizlar. Iltimos, akalarim, xafa bo'lmaysizlar. Ayrim qassoblar noto'g'ri, yolg'on, noto'g'ri go'shtlar, sigir, eshak, peshak sotgan qassoblarni ham bilamiz. O'shalar eshitdinglar, gapni yaxshilab. Iloji boricha yaxshisini beringlar, xalq bizga ishonch ochsin. Hozirning ayvach, tuyning havuz, avtotuyning, choynakning qopqog'i, ishqilib mana shu mashinachilar jemdan ko'ra odamni ko'proq shu bolalarga ishonyapti. Tushunasizmi? Ham ular ahil, biz ham ahil bo'lib, xudo xolis boshqa shaharlarga chiqib, O'zbekistonga kerakli ma'lumotlarni, kerakli go'shtlarni, chorvachilikni rivojlantirishni harakatida bo'lsa, xudo xolis zo'r bo'ladi. O'zingizlar ko'ryapsizlar, qassoblar go'shtlar oshib ketyapti. Buni narx-navosiga ozgina bo'lsa ham biz hissamizni qo'shsa, sababchi bo'lsa, arzonlashtirishga, mana arzonlashtirish, ko'paytirishga, odamlar muhtoj bo'lmasa, o'zimizdan chiqsin shu mahsulot. Ular chet elga borib, O'zbekistonga kerakli narsalarni, hamma narsani targ'ib qilib, eng kerakli narsalarni aytib. O'shaning uchun ularniki borgan sari baraka topsin. Bizdan katta menimcha hammaligi ishligini rivojini bersin. Qassoblar ham shunaqa bo'lishini xohlayman. Bo'ldi. Olgani bir teng, hammamiz o'lib ketamiz. Yaxshilik qolsin bizdan. Charchamaylar.